Yana eshitmay qoldim demang, opajonim, hayit oldi скидка sifatida Imona Shop uchun maxsus bo'lgan shunaqangi двойка miz 80 ming so'mdan keldi, qizijonlar. Кюлот larni qaranglar, shunaqangi kenggina chiqqan. Расцветка lar juda ham chiroyli chiroyli расцветка lar. Mana, qizijonlar, hamma kutayotgan расцветка lardan keldi. Bor yo'g'i 80 ming so'mdan keldi. Materiallarga bitta ahamiyat berasizlar, shunaqangi toshli materiallardan ishlatilgan, qizijonlar. Qaranglar, расцветка lar juda ham ko'p-ko'p расцветка larda chiqqan. Hammasi, qizijonlar, 80 ming so'mdan. Qaranglar, mana bularni ham расцветка lar juda ham chiroyli chiroyli расцветка larni olib kelib qo'yganmiz. Hammasi sizlar uchun 80 ming so'mdan. Mana bularni qaranglar, nima deyapti? 80 ming so'mdan bir kunga qolmasa tugab ketayotgan двойка larimizni ko'pgina qilib bu safar olib kelib qo'ydik. Bemalol kelaverasizlar, 80 ming so'mdan xarid qilasizlar. Undan tashqari, qizlarjonlar, toshlikni yoqtirmaydigan opa singillarimiz uchun o'zi 100 ming qo'shishimiz kerak edi. Bular yaxshi 3D poplinlardan, qizlarjonlar, lekin sizlar uchun hayit oldi скидка sifatida 80 ming so'mdan qo'yib beraman. Расцветка lar juda ham chiroyli chiroyli, 58 размер largacha bemalol kelaveradi, qizlarjonlar. Xohlasanglar, oldilari ochilmaydigan mana shunaqangi oldilarini boylab oladigan variantlari ham bor, qizlarjonlar. Trendiga, brendiga gullardan olib kelib qo'yganmiz. Bemalol kelaverasizlar, 80 ming so'mdan hammasini Imona Shopdan xarid qilasizlar. Bundan ham ko'p tovarlarimiz bor. Hammanglarni kutib qolamiz. Kelinglar.